Assalomu alaykum kanalimizning UFC ishqibozlari. Habibdan buni kutmagan edik albatta. Mana buni yangilik desa bo'ladi. Nima haqida gapirayotganimni hozir bilib olasiz. UFC bo'yicha yengil vazn chempioni, rossiyalik jangchi Habib Nurmagomedov, amerikalik bokschi o'sha mashhur yengilish nimaligini bilmaydigan Floyd Mayweatherga qarshi ringga chiqishga tayyor. 30 yoshli sportchining chaqirig'i boks menejeri Dehuan Blake'ning Instagram sahifasida joylashtirilgan. Olg'a Floyd, men sen bilan kuch sinashishga tayyorman. 50-0, 27-0 ga qarshi ikki yengilmas yigit jang qiladi. Nega bunday bo'lmasligi kerak? Kel, junglida faqat bir qirol bo'ladi. Qirol esa menman. Men Konorni yengdim. Endi u yo'q. Men uni osonlik bilan taslim qildim degan Habib Nurmagomedov. Qayd etish kerakki, bungacha ham muxlislar aralash kurashchilar jangchisi va bokschi o'rtasida bellashuvlarga guvoh bo'lishgandi. Esingizda bo'lsa, 2017-yilning 26-avgustida kichik Mayweather boks qoidalari bo'yicha Conor McGregor bilan mushlashgandi. O'shanda amerikalik 41 yoshli bokschi irlandiyalik raqibini 10-raundda texnik nokautga uchratgan. Bu tarixiy jang natijasiga ko'ra amerikalik bokschi maxsus WBC Money Belt kamarni qo'lga kiritgan, 300 million dollar ishlab olgan va bokschilik faoliyatini yakunlagandi. Endi esa faraz qiling do'stlar, Habib Nurmagomedov yengilmas Floyd bilan boks qoidalari bo'yicha jang qiladigan bo'lsa, kim g'alaba qozonadi? Taxminlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Biz esa Habibdan yangiliklar kutib qolamiz. Kanalimizdan uzoqlashmang. Motherfucker ain't hard to find, I holler back, nigga. Can't be